Yaliqala tumanida kasaba uyushmasi inson qadri uchun shorostida 11 noyabr kasaba uyushmalari xodimlari kuni munosabati bilan bayram tadbiri o'tkazildi. O'zbekiston ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi Yaliqala tuman bo'linmasi kengashi tomonidan 18-sonli bolalar musiqa va san'at maktabida bo'lib o'tgan tadbirda ta'lim, tarbiya va kasaba uyushmalari sohasida faol ishtirok etayotgan, ijtimoiy sheriklik va ijtimoiy adolat tamoyillarini amaliyotga keng tatbiq etish hamda xodimlarning ijtimoiy sodiy huquq va manfaatlarini samarali himoya qilish ishlariga munosib hissa qo'shayotgan insonlar, shu jumladan kasaba uyushmalari tizimida ko'p yillardan beri mehnat qilayotgan xodimlar, tarmoq kasaba uyushmalari va hududiy kengashlarning ilg'or ish tajribasiga ega bo'lgan mutasaddilar, mahalla ayol-qizlar faollari va boshqa hamkor tashkilotlar vakillari va kasaba uyushmalari faxriylari ishtirok qildi. Tadbirda Yaliqala tumani hokimining birinchi o'rinbosari Bobur Alimov so'zga chiqib, barcha kasaba uyushmasi xodimlarni kasb bayramlari bilan tabrikladilar. Yurtimizda olib borilayotgan izchil islohot va yangilanishlar jarayonida mamlakatimizdagi eng yirik jamoat tashkiloti bo'lgan kasaba uyushmalari ham faol ishtirok etib kelmoqdaligini alohida ta'kidlab, o'tgan yaqin davrda davlat kasaba uyushmalari va ish beruvchilar o'rtasidagi ijtimoiy sheriklik rivoj topib, yangi bosqichga ko'tarilganini qayd etib o'tdilar. Darhaqiqat, so'nggi yillarda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan mamlakatimizda barcha sohalarda birdek olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar natijasida ko'pgina sohalarda katta o'zgarishlar va salmoqli natijalarga erishilyapti. Xususan kasaba uyushmalari federatsiyasining ijtimoiy sheriklikni rivojlantirish, xodimlarning mehnat huquqlarini samarali himoya qilish, mehnat sohasidagi milliy qonunchilikni takomillashtirishda ishtirok etish faoliyati sezilarli darajada oshdi. Qaratilgan e'tibor va yaratilgan imkoniyatlarni oqlash maqsadida uyushma xodimlari ham o'z kasbiga mas'uliyat bilan yondashib, bugun ko'plab chora-tadbirlarni amalga oshirishmoqda. Kasaba uyushmasi xodimlarining qilgan mehnatlari bugungi tadbirda yana bir bor e'tirof etilib, O'zbekiston ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi Yaliqala tuman bo'linmasi kengashida faoliyat yuritayotgan barcha faol xodimlarga kasaba uyushmalarining diplom va esdalik sovg'alari topshirildi. Shuningdek, bayram tadbiri doirasida O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi va O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi ijroiya qo'mitasining 2022 yil 19-oktyabrdagi umumiy o'rta ta'lim muassasalari o'quvchilari o'rtasida yosh kitobxon tanlovini tashkil etish va o'tkazish to'g'risidagi qarorlarning ijrosini ta'minlash maqsadida Yaliqala tumanidagi 9-10-11 sinf o'quvchilari o'rtasida o'tkazilgan yosh kitobxon tanlovining 72 nafar g'oliblari hamda ta'lim sohasida fidokorona xizmat qilayotgan tarbiyachi, pedagog va direktor o'rinbosarlari O'zbekiston ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi Yaliqala tuman bo'linmasi kengashi, Yaliqala tumani xalq ta'limi bo'limining diplom va qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlandilar. Boshqa Qurg'ali Muratovich, Yaliqala tumani 49 yillik o'rtadagi maktab boshlig'i tashkil etildi. Tadbir so'ngida bolalar musiqa va san'at maktabining iste'dodli yoshlar ijrosidagi kuy-qo'shiqlar barchaga xush kayfiyat bag'ishladi. Mana bugun tumanimizda O'zbekiston kasaba uyushmalari kuni bayrami tadbiri bo'lib o'tdi. Bu tadbir juda ko'tarinki ruhda o'tdi desak hech qanday mubolag'a bo'lmaydi. Tadbirimiz davomida maktablarning turli tashkilot, korxona uyushmalarining kasaba uyushmalari raislari faxriy yorliqlar hamda esdalik sovg'alar bilan taqdirlandilar. Buni ularning mehnatiga bo'lgan katta e'tibor desak bo'ladi. Undan keyin kasaba uyushma tomonidan o'tkazilgan yosh kitobxon ko'rik-tanlovining o'quvchilari ham tadbirimizda esdalik sovg'alar bilan taqdirlanishdi. Shu o'rinda biz ham barcha kasaba uyushmasi xodimlarini bayram bilan muborakbod etamiz. Butun O'zbekiston bo'ylab kasaba uyushma xodimlari kuni keng nishonlanmoqda. Shu hisobdan bizning Yaliqala tumanimizda ham kasaba uyushmasi xodimlari kunini bugun nishonlab o'tdik. Hammangizni shu bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ishlaringizda muvaffaqiyat, sog'lik, salomatlik bo'lsin.